Faxriylarni e'zozlash hamda ularga hurmat ko'rsatish milliy qadriyatlarimizdan sanaladi. Har yili an'anaviy tarzda tashkil etib kelinayotgan yilning eng yaxshi faxriy xodimi ko'rik tanlovi bu yil ham o'zgacha ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Vazirlik akademiyasida o'tkazilgan tanlovning respublika bosqichida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri hamda viloyatlardan jami 14 nafar faxriy ustozlar 4 ta shart asosida o'zaro bellashdi. Birinchi bosqichda ishtirokchilar turli mavzularni ichiga olgan 20 ta test savollariga javob berishgan bo'lsa, ikkinchi shartda ularning kasbiy bilim ko'nikmasi og'zaki savol javoblarda sinovdan o'tkazildi. 3-chi shartda faxriylar erkin mavzuda o'z iste'dodlarini namoyish etishdi. So'nggi shartda ishtirokchilar aql charxi, shaxmat musobaqasida o'zlarining intellektual salohiyatlarini namoyish etishdi. Ta'kidlash lozimki, faxriy ustozlarning bosib o'tgan hayot yo'li bugun har bir yosh xodim uchun chinakam mahorat maktabi. Ochiq va qiziqarli bahslarga boy o'tgan tanlovda g'alabaga bo'lgan irodasi uchun nominatsiyasida Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi faxriylar kengashi a'zosi iste'fodagi podpolkovnik Shuhratbek Abdullayev g'oliblikni qo'lga kiritdi. 3-chi o'rinni Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi faxriylar kengashi a'zosi iste'fodagi podpolkovnik Hakim Qolirov qo'lga kiritgan bo'lsa, faxrli ikkinchi o'rinni Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri maslahatchisi polkovnik Qo'rumbayev qo'lga kiritdi. Mutlaq g'oliblikni Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Sherobod tuman Ichki ishlar bo'limi faxriylar kengashi raisi iste'fodagi podpolkovnik Iskandar Shaymuradov egalladi. G'oliblarga esdalik sovg'alari, pul mukofoti hamda salomatlikni tiklash uchun maxsus voucherlarni Ichki ishlar vaziri o'rinbosari general-mayor Davron Nazarmuhammedov hamda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i polkovnik Rustam Xatamov tantanali topshirishdi. Eslatib o'tamiz, birinchilikni qo'lga kiritgan faxriy ishtirokchi 25 oktyabr Ichki ishlar organlari xodimlari kuni munosabati bilan tashkil etiladigan bayram tantanalarida taqdirlanadi. Tadbir so'ngida Ichki ishlar vazirligi ansambli ijrosidagi kuy-qo'shiqlar kechaga bayramona ruh bag'ishladi.